yurtimizning barcha hududlarida o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlarining 31 yilligi keng nishonlanib kelinmoqda shu munosabat bilan qoraqalpog'iston <laughs> respublikasining bo'zotov tumanining olis hududlaridagi Aspantoy mahallasida ham vatanparvarlik tadbiri keng nishonlanb kelindi bunda yoshlarimizning chiqishlari vatanparvarlik kuy qo'shiqlari o'yin kulgilari harbiy xizmatchilarimizning o'zlarining qo'shiqlarini tingladik o'zlarining faol qatnashgani va faol tarzda ko'rsatgan yoshlarni harbiy qism qo'mondonligi tomonidan taqdirlandi bunday vatanparvarlik tadbirlar yurtimizning barcha hududlarida keng ko'lamda o'tkazilmoqda harbiy xizmatchilar yoshlar mahalla yoshlar agentligi birgalikda hamkorlikda shunday tadbirlarni o'tkazib kelmoqdamiz